Xudoga shukr. Ana, Yetib keldik. ehtiyot bo'l. Qani shu aloqa. To'xta. Qani kel oqa. Menga qara onasi. Shifokorlarning aytishi bo'yicha senga tug'ish mumkin emas ekan. Balkim yana shishgan. Nima? Axir 20 yil deganda endi homilador bo'ldim-ku. Unaqa demaydi dadasi. Onasi. Iltimos, meni ham Onasi. tushing. Sizdan ham zurriyot qolish kerak-ku. Ayolman-ku. Bog'volik, iltimos, senga tug'ish mumkin emas ekan. Yo'q, Tug'ish mumkin emas deyishdi. Nima Yo'q. qilay? yo'q. Alloh bergan ne'matdan voz kecha olmayman. Nima bo'lsa ham bolamni dunyoga keltiraman. Voz kecha olmayman. Voy xudoyim. Xo'p deng. Yo'q, Voy. yo'q. Sendan o'zgasini istamasa bu yurak, boshni qay devorga urmoqlik kerak. Birga o'tgan kunlarimiz bo'ldimi ertak, seni chin dildan sevgan men o'sha tentak. Har tongda uyg'onib seni ko'rgan ko'zlarim bugun alamli achchiq yoshlarga to'ldi. Yonimdaligingda yorug' o'tgan tunlarim, endi yo'qsan tonglarim zulmatga cho'mdi. Menga endi baribir qiyomat bo'lmaydimi, sahro gullaydimi? Menga endi baribir osmon yig'laydimi, yurak ko'nmaydimi? Men kimman endi? Qoshlari qalam sevardim childanam, bor bo'lsaydi yo'qliging alam. Ko'zlarim yoshlandi, hayot kinodek boshlandi, oxiri alam qilib tugadi. Cholga qas quloqdir, telba bo'lsam qaniydi, chiroyli yuzlaringni unutarsam qaniydi. Yuragimdan ismingni o'chirarsam qaniydi, ko'z oldimdan hammasini o'chirarsam qaniydi. Menga endi baribir qiyomat bo'lmaydimi, sahro gullaydimi? Menga endi baribir osmon yig'laydimi, yurak ko'nmaydimi? Men kimman endi? Aka, tabriklayman. Farzandli bo'ldingiz. Xudoga shukr. Xudoga shukr. Lekin afsus, onani saqlab qololmadik. Qanaqasiga? Yo, unaqa demang. Yo, unaqa demang, iltimos.
Seni jon qadar sevardim, ishon. Bu ishqdan lol edi jumlayi jahon. O'zimni unutib qo'yganim-ku rost. Illo unutmayman seni hech qachon. Shifosi topilsa unutilar dard, oppoq qor yuzini bosmaydimi gard. To tirik ekanman, ishongin faqat. Seni unutmayman, jonim hech qachon.